Nikoh mening sünnetim ey ümmet, dediler Peygamber aleyhisselam. Kim mening sünnetinden yüz o'girsa, mandan mastadır. Xuddi Peygamber aleyhisselamı ko'rgandek bo'lardi. Shu darajada Peygamber aleyhisselamga o'xshashga harakat qilganlar. Peygamber aleyhisselam eshitganda qalblarimiz jumbishi kelmaydigan. Sahobalar so'rashdi, ya Rasululloh, uch marta amin deyishingizga sabab nima? Cebrail aleyhisselam kilib aytdilar. Ey Muhammed aleyhisselam, kim sizni isminizni eshitsa yo, keyin sizga o'sha ismni eshitgandan keyin salovat aytmasa, burni yerga ishqalansin, do'zaxi bo'lsin. Amin dedilar. Do'stiga muhabbat shu darajada kuchayib ketganki, hatto payg'ambar aleyhisselamga bo'lgan muhabbatdan ham yuqori bo'lib ketgan. Payg'ambar aleyhisselam tufuklarga arzimaydi. Ota-onadan ayrilish, farzandlardan ayrilish, yoshlikdan yetim bo'lib katta bo'lish bu Alloh taoloning rejasi. Uni qornida 2 oylik paytlarda otalar vafot etib ketdi. Nima uchun? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nima uchun erta kunda vafot etdi? Nima uchun vafot etib ketdi o'g'illar ham? Hech o'ylab ko'ramizmi? Nima uchun vafot etib ketdi o'g'illar? Rasululloh gapirgan gaplarga javob berardi. Biz hozir gapirayotgan gapimiz shunchaki gap, ertaga unutiladigan so'z deb unutdik. Kim rioya qilmasa Alloh uni mu'minlik sifatidan chiqaryapti. Qarz olib uzmaganlar ishlanib qoladi. Chunki bular bandalar o'rtasidagi muomalat. Alloh zolim emas. Bandalar o'sha kuni haqlarini albatta oladi bu dunyoda qolib ketgan haqlarini. Alloh taolo olib beradi. Albatta olib beradi. Kim Allohdan qo'rqsa, bugundan boshlab bandalarning haqqini rioyasini qiladi. Kimda mana shu 3ta sifatdan bittasi bo'lsa, munofiqlikning alomati o'sha insonda bo'ladi. Iltimos qilib kelsa ham, qarzimni ber desa ham, qaytarmayapti, qodir bo'lib qaytarmayapti. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, o'sha inson zolim. Shahid bo'lib qayta tirilsa va shahid bo'lsa, vallohi qarzi bo'lsa jannatga kirmaydi. Sahobalar bilan bizning farqimiz bitta joyda qoladi. Dunyoga qalb o'rnashib qoldi, o'shaning uchun birovni haqqini ham jig'ildonimizga indamasdan yutib yuboraveramiz. Tavbani qabul qildi. Lekin jannatdan baribir chiqarib oldi. Bir yoqdan haromdan pul kelib qoldi, birovni haqqi kelib qoldi. Indamasdan yuborsa hech kim ko'rmadi. O'sha joyda sinov bor. Kim orzu qilmaydi? Hamma ummatning orzusi mana shu. Namoz o'qimaydigan odamning ham orzusi mana shu. Birovlarning haqqiga xiyonat qilmaylik, ushlanib qolamiz qiyomat kuni. Hal ballagtukum, sizlarga yetkazdimmi dedilar payg'ambarimiz. O'shaning uchun biz sahoba bo'lishimiz kerak edi, yorvorardik degan gaplar hammasi u xom xayol. رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأهل بيته وأصحابه أجمعين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز جماعة المسلمين كيومز عزيز مهمان لاري بغن بوجهة توبلانشمزدن أساسي مقصد بر برادرمزن نكاح تويلاري ولارن نكاح تويلاري گواه بولش دعا قلش va mana shu yozilgan valima dasturxondan tanovvul qilib, bu tanovvulni Allohdan quvvat bo'lishini so'rash. Nimaga? Ibodatga quvvat bo'lishini so'rash. Gunohga emas. Bu yeb ichganlarimiz ikkita narsaga quvvat bo'ladi. Birinchisi ibodatga, Allohning to'atiga, ikkinchisi gunohga. Inson niyatiga qarab, orzusiga qarab, qalbidagi muhabbatiga qarab yo gunohga yoki to'atga bu ne'matlarni sarf etadi. Alloh barchamizni toatga sarf etadiganlardan qilsin ilohim. Payg'ambar alayhissalomni hayotlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, hadislarni o'rganadigan bo'lsak, sahobalar bilan qilgan muomalalarga diqqatimizni qaratadigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har bitta so'zlarida biz ummatni jannatiy bo'lishni orzu qilardilar.
Her bitta gaplarida shu yo'lga dalolat qilardilar. Qayerda kimni ko'rsalar, birinchi beradigan savollari ham, so'raydigan gaplari ham, olib boradigan suhbatlari ham hammasi oxirat haqida bo'lardi. Payg'ambar alayhissalom ummatga oxiratni ko'p eslatdilar. Mana shu eslatish davomida oxiratga olib boradigan yo'llarni ham ko'rsatdilar. Juda ko'p yo'l bordi. Jannatga kirishimiz uchun bajariladigan juda ko'p amallar bor. Mana shu amallarni bittasi Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetlerini mahkem uşayış. Juda ko'p sünnetler var, bilamiz. Her bir sohada, her bir joyda, her bir o'rinda, yeb ichishimizdan tortib uxlashimizgacha, ko'cha-kuyda yurishimizdan tortib bozorimizgacha, uyda, oilaviy muomalalarimizdan tortib turib, ko'cha-kuyda oshna og'aynimiz bilan bo'ladigan muomalatimizgacha, her bittasida sünnetten bitta, ikkita, yuztagacha hatto hadisler var. Peygamber Aleyhisselam biror bir sohani qoldirib ketmadilar. O'sha joyni o'zlarining ishlari bilan ochib bermagan bo'lsalar, har bitta sohada, har bitta yo'lda albatta payg'ambar alayhisalom bizga namuna bo'ldilar. Xuddi bugun biz guvohi bo'lishimiz kerak bo'lgan, bu joyga to'planishimiz sababchi bo'lgan nikohni ham payg'ambar alayhisalom o'zlarining sunnatlarida eng go'zal uslubda bizga tarbiya berib ketdilar. Nikoh bu payg'ambar alayhisalom sunnatlari. Oyisha onamiz roziyallohu anhodan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar alayhissalom aytadilar: "An-nikohu sunnati, faman rog'iba an sunnati falaysa minni." Nikoh mening sunnatim ey ummat, dedilar payg'ambar alayhissalom. Kim mening sunnatimdan yuz o'girsa, mandan emas dedilar. Kim sunnatdan yuz o'girsa, payg'ambar alayhissalom aytgan, qilgan, taqrir qilib bergan, ko'rsatib bergan yo'ldan yuz o'girib, "Men buni bajarmayman" deydigan bo'lsa, falaysa minni dedilar. U mandan emas dedilar. Nima uchun? Chunki payg'ambar alayhissalomga o'xshashga, payg'ambar alayhissalom yo'llaridan yurishga u ummat o'ziga bir or bo'ldi-da. To'g'ri, ba'zi bir holatlarda bajara olmay qoladi. Endi u qalbida mahzunlik bo'lish kerak. Payg'ambar alayhissalomning sunnatlarini bajarmoqchi edim, qo'limdan kelmayapti, o'xshata olmayapman, deb qalbida baribir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga o'xshashlikni umid qilib, orzu qilib yurish kerak. Ana shu sunnatlardan bittasi nikoh. Payg'ambar alayhissalom Madina ko'chalarida qaysi bir sahobani ko'rib qolsalar, ko'p savol berardilar. Ahvoling qanaqa, uying qanaqa, nima bo'ldi, o'zgarish bo'pti hayotingda, deb savollarni berardilar. Mana shu savollardan aksariyati uylanish haqida bo'lardi. Abdurahmon ibn Afni ko'rganlarda, "Ey Abdurahmon, uylandingmi? Jo ko'rinishlaring boshqacha bo'lib ketibdi." Ya'ni ko'rinishiga qarab turib bilardilar-da payg'ambar alayhissalom. Juda farosatli inson edilar. Yoki Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhumoni ko'rganlarida, "Ey Jobir, uylandingmi?" deb savol berardilar. Mana shu savollarning ko'pi haqiqatda uylanish haqida bo'lardi. Sahobalar ham, "Ha, uylandim yo Rasululloh" deb javob berishardi. Payg'ambar alayhissalom aytardilar, "Hech bo'lmasa bitta qo'y so'yib bo'lsa ham valima qilib ber." Ya'ni bu ham sunnat. Bu joyda o'tirishimiz sunnat. Bu joyda qilinayotgan ish sunnat. Bu joyda qilinayotgan zikr sunnat. Qarangki, hamma narsamiz payg'ambar alayhissalomning holatlariga o'xshagan holat. O'zimiz ham o'xshashimiz kerak ekanda, qalbimizda payg'ambar alayhissalomga bo'lgan muhabbat jo'sh urib turishi kerak ekan. Ko'rinishimizda, siyratimizda, so'zlarimizda payg'ambar alayhissalomga o'xshashlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha yigit dunyodagi eng kuchli yigit hisoblanadi. Allohga eng mahbub yigit hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalomga eng mahbub ummat hisoblanadi. Shuning uchun Payg'ambar alayhissalom qayerda qanaqa sunnatni bajargan bo'lsalar, ana shu sunnatlarni bajarib yurishimiz kerak. Chiroyli suhbat qilish kerakmi? Insonlar bilan chiroyli suhbatlashish kerak. Insonlarga jahl qilmaslik kerakmi? Jahl qilmaslik kerak. Tortishmaslik kerakmi? Tortishmaslik kerak. Payg'ambar alayhissalomning sunnatlarini shu qadar yaxshi ko'rishganki sahobalar, Abdulloh ibn Umar rahimamiz bilamiz roziyallohu anhu. U kishi Umar ibn Hattob roziyallohu anhu ning o'g'illari. Abdulloh ibn Umar hadis rivoyat qilishi bo'yicha 3-chi o'rinda turadilar. Shu darajada ko'p payg'ambar alayhissalomdan hadis rivoyat qilganlarki, hadisni roviylari bo'yicha, rivoyat qiluvchilari bo'yicha 3-chi o'rinda turadilar. Shu kishi payg'ambar alayhissalomni shu qadar yaxshi ko'rardilarki, payg'ambar alayhissalomga o'xshab kiyinardilar. Payg'ambar alayhissalomga o'xshab gapirardilar. Payg'ambar alayhissalomga o'xshab yurardilar, suhbatlashardilar. Odamlar ko'rganda Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumoni xuddi payg'ambar alayhissalomni ko'rgandek bo'lardi. Shu darajada payg'ambar alayhissalomga o'xshashga harakat qilganlardi. Hatto sunnatni shu qadar yaxshi ko'rardilarki, Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumo safarga chiqsalar, safar davomida payg'ambar alayhissalom qayerda dam olgan bo'lsalar, o'sha joyda to'xtab dam olardilar.
Gerçi dam alışke fırsat bulmasayam, hoş bulmasayam, şu joyda dam olgenle Peygamber aleyhisselam. Bana şu joyda dam alışım gerek, sünnet bu edip durup, o şey joyda dam alardılar. Peygamber aleyhisselam kayısı darahını teyidi salkınlegen bulsalar, Peygamber aleyhisselamdan ki yine o şey darah kesilip gitken bulsakam, o şey joyda varıp oturup getirdiler. Peygamber aleyhisselam şu joyda otur geldiler. Eğer Peygamber aleyhisselam bulur darah bulgen bulsa, o şey joydan otlarını aylantırıp oturup gitken bulsalar, Abdullah ibn Umar daraq kesilib ketgan bo'lsa ham o'sha joyda otlarni aylantirib o'tib ketardilar. Nima uchun degan savol tug'iladi. Faqat payg'ambar alayhisalom yaxshi ko'rganlarda. Payg'ambar alayhisalom yaxshi ko'rib, o'z otga muhabbat qo'yganlari uchun hayotlari payg'ambar alayhisalom hayotlariga o'xshab qoldi. Va butun insoniyat hadis rivoyat qilganda Abdullah ibn Umar roziyallohu anhu uni ishlatmasdan turib deyarli hadis rivoyat qilmaydi. Har qanday kitobni oching, albatta u joyda Abdullah ibn Umar roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadis bor. Bu muhabbatdan. Bu kimga muhabbat qo'yishdan. Bizni muhabbatlarimiz hozir telefonga, bizni muhabbatlarimiz hozir dunyo ishlariga o'tib ketgani uchun payg'ambar alayhissalomni eshitganda qalblarimiz jumbisha kelmaydigan bo'lib qolgan. Hatto payg'ambar alayhissalomni eshitganimizda sallallohu alayhi vasallam deb salovat aytishni ba'zida unutib qo'yamiz. Lekin payg'ambar alayhissalom bir hadislari bor. Bu juda ummatni qalbini larzaga soladigan hadis. Sahobalar aytishdi, bir kuni payg'ambar alayhissalom minbarga chiqib ketayotganlarida amin dedilar. Ikkinchi zinasida ham amin dedilar. Uchinchi zinaga qadam qo'yganlarida ham amin dedilar. Sahobalar so'rashdi, yo Rasululloh, uch marta amin deyishingizga sabab nima? Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, birinchi zinaga qadam qo'yganimda Jabroil alayhissalom keldilar. Aytdilarki, ey Muhammad alayhissalom, mana shu joyda uchta narsani aytadilar. Biz asosiy bitta narsaga urg'u beramiz. Jabroil alayhissalom kelib aytdilar. Ey Muhammad alayhissalom, kim sizni ismingizni eshitsa yo, keyin sizga o'sha ismni eshitgandan keyin salovat aytmasa, burni yerga ishqalansin, do'zaxi bo'lsin. Amin deng dedilar. Men amin dedim. Mana shu joydan ma'lum bo'ladiki, payg'ambar alayhissalomga salovat aytish har bittamizning vazifamiz. Qachon oxirgi marta salovat aytib, o'tirib, bir 100 tadir, 1000 tadir o'tirib olib salovat aytganimizni hammamiz o'zimiz bilamiz. Shu narsani yo'lga qo'yishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalomga salovat aytish, payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'rish, u zot bilan birga bo'lishni orzu qilgan insonlar, ummatlar albatta payg'ambar alayhissalomni har kuni eslab turadi. Xotinini eslamasligi mumkin, lekin payg'ambar alayhissalomni eslab turadi. Hozir yigitlar bor, do'stini eslaydi, og'aynisini eslaydi, har kuni eslashadi, telefonlashadi, telefonni ko'tarmasa yuragi siqiladi, SMS'ga o'sha zahotiyoq javob bermasa, ertasiga javob bersa yuragi siqilib portlab ketadi. Do'stiga muhabbat shu darajada kuchayib ketganki, hatto payg'ambar alayhissalomga bo'lgan muhabbatdan ham yuqori bo'lib ketgan. Bir kuni payg'ambar alayhissalomni eslamaganiga yuragi siqilmaydi, lekin do'sti eslamay qo'yganiga haqiqatda yuragi siqilib achishib ketadi. Alloh ko'rsatmasin, o'sha do'sti buni tashab boshqalar bilan biror joyda ulfatchilik qilsa, rashk qiladi boshqa yigitlardan. Nimaga bu meni chaqirmadi deydi. Nimaga meni bu davraga taklif qilmadi deydi. Lekin payg'ambar alayhissalomni oxirgi marta eslaganini o'zi ham eslolmaydi. Demak, biz urg'u berishimiz kerak bo'lgan, ahamiyat qaratishimiz kerak bo'lgan, sevishimiz kerak bo'lgan zot payg'ambar alayhissalom. Ishoning, dunyodagi butun insoniyatni yig'ib keling. Bu musulmon insonlarni emas, hatto g'ayridin insonlarni bergan ta'rifi. Payg'ambar alayhissalom tufuklarga arzimaydi. Haqiqatda, nima uchun? Chunki payg'ambar alayhissalom bizni mana shunday o'tirishimiz, mana shunday suhbatlashishimiz, chiroyli holatda yashashimiz uchun butun umrlarini, eng gullagan davrlarini 23 yilni berib yubordilar, vahshida qo'yibdilar. Faqat 23 yil emas, 63 yil hayotlari mana shu ummatni chiroyli holatda bo'lishi uchun Alloh taolo tomonidan yuborilgan umr bo'ldi. Ota-onadan ayrilish, farzandlardan ayrilish, yoshlikdan yetim bo'lib katta bo'lish bu Alloh taoloning rejasi. Bu hech kimning rejasi emas. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni butun insoniyatga o'rnak qilish uchun, Qur'onni Muhammad alayhissalom yozib olgan degan tuhmatlarga javob berish uchun payg'ambar alayhissalom ana shunday o'z tarbiya qildi. Otalar tirik bo'lganda, ha, buni otasi boy badavlat inson edi-da, bu ham boy badavlatlikni talashish uchun payg'ambarlikni da'vo qilyapti. Demasligi uchun otalari vafot etib ketdilar. Onalarini qornida 2 oy edilar, 2 oylik chaqaloq edilar, tug'ilmagan edilar.
Ona qornida 2 oylik paytlarda otalar vafot etib ketdi. Nima uchun? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nima uchun erta kunda vafot etib ketdilar? Hay 12 yoshliklarini ko'rsalar bo'lmasmidi? 20 yoshliklarini bir o'zlari uylantirib, to'ylarini qilib bersalar bo'lmasmidi? Payg'ambarlik kelishidan oldin xop otalar vafot etib ketsa bo'lmasmidi? Nima uchun? Bitta javob. İnsoniyat, ha bu Muhammadning otasi asl zoda edi. Muhammadning otasi shoir edi. Shuning uchun bu ham she'r to'qiyapti-da, demasligi uchun o'tib ketdi. Alloh taolo o'zi bu yo'lni tanlab berdi payg'ambar alayhisalomga. O'zi tuzib berdi. Taqdiri ilohidan shunday yozdi. Onalarini ham vafot ettirdi. Payg'ambar alayhisalom 6 yoshliklarda. Nima uchun? Bu onasidan o'rganyapti hamma narsani. Onasiga kirib ketib, onasi bunga o'rgatyapti Qur'onni, boshqani. Deb mushriklar aytmasligi uchun onalari ham payg'ambar alayhisalomning 6 yoshliklarida onalari ham vafot ettilar. Ha nima uchun farzandlari ham o'g'illari ham 2 yoshligida eng ko'pi 1 yoshi 8 oylik yashagan. Yoki 1.5 yosh yashagan o'g'illar. Nima uchun vafot etib ketdi o'g'illar ham? Hech o'ylab ko'ramizmi nima uchun vafot etib ketdi o'g'illar? Payg'ambar alayhisalom o'zlari uylantirib, bir go'shankilarga kirgizib turib, uni chiroyli to'ylarini qilib, keyin o'g'illar vafot etsa bo'lmasmidi? Bitta javob. Agar payg'ambar alayhisalomdan keyin bu meros qoladigan bo'lsa, qoldi, shundoq ham qoldi biz uchun. O'g'illari da'vo qilib, boshqalar o'g'illari ham payg'ambar bo'lib ketishi mumkin deb turib ilohiylashtirmaslik uchun Alloh taolo mana shu yo'lni tuzib berdi o'zi. Bu nima uchun? Faqatgina mana shu ummat islomda, Qur'onda, hadisda chiroyli holatda burkanib yashashi maqsad shu edi. Biz mana shu payg'ambarimizni go'hida unutib qo'yamiz. Payg'ambar alayhissalomning sunnatlaridan eng kattalardan bittasi Rasululloh gapirgan gaplarga javob berardilar. Biz hozir unutdik mana shu narsani. Biz hozir gapirayotgan gapimiz shunchaki gap, ertaga unutiladigan so'z deb unutdik. Rujulatda bu narsa yo'q. Insoniylikda, erkaklik jihatida berilgan gapga, aytilgan so'zga xilof qilishlik yo'q. Chunki Qur'onda Alloh haqiqiy mu'minlarning sifatini sanaydi. Mu'minun surasida sanaydi. Ma'arij surasida va boshqa suralarda Alloh azza va jalla mu'minlarning sifati haqida gapiradi. Juda ko'p sifati bor mu'minlarning. Faqat u namoz o'qishdan iborat emas mu'minning sifati. Ro'za tutishdan iborat emas. Puli ko'payganda hajga, umraga borishdan iborat emas. Mu'minning sifati shu darajada ko'p keltirdiki Alloh taolo Qur'onda. Ana shu sifatlardan bittasi vallazina hum li amanatihim va ahdihim ra'un. U mu'minlarning sifati shundayki, bergan ahdlariga, olgan omonatlariga ra'un, rioya qiladilar. Kim rioya qilmasa Alloh uni mu'minlik sifatidan chiqaryapti. Tanganing ikkinchi tarafi bor. Faqat biz bir tarafini ko'ramiz xolos. O'sha oyatni muqobilini ham ko'ra olishimiz kerak. Alloh mu'minlarning sifati aytgan gaplariga, bergan va'dalariga, omonatlariga rioya qiladilar. Ertalab 8 da boraman dedingizmi? Boring. Yetib bora olmadingizmi? Telefon qiling. Men ertalab 8 ga yetib bora olmasa ekanman, yo'l tirband ekan yoki ishim chiqib qoldi, 15 daqiqa, 20 daqiqa kech qolaman, kutib turing. Lafz bu mu'minning lafzi. Omonat oldingiz. Omonat deganda hamma narsa kiradi. Qarz olyapsiz. Bir kishining narsasini olyapsiz omonatga. Asbob anjomini olyapsiz. Qaytarib berish vaqti kelganda qaytarib bering. Cho'zmang. Bu o'yin emas, qiyomat kuni albatta hisob kitobi bor bu narsani. Alloh bekorga yawmul hisob demadi, hisob kuni u kun. Tanish bilish, oshno og'ayni ishonganlar bo'lmaydi u kunda. Halaka anni sultoniya, Alloh Qur'onda Al-Haqqo surasida aytdi. U kuni chap tomondan nomi amoli berilsa, nima deydi banda? Halaka anni sultoniya. Ishonganlarim ham menga foyda bermadi, halok bo'lib ketdi deydi. U kunda kim ushlanib qoladi? Payg'ambar alayhissalom aytganlaridek va'da berib bajarmaganlar ushlanib qoladi. Omonat olib qaytarmaganlar ushlanib qoladi. Qarz olib uzmaganlar ushlanib qoladi. Chunki bular bandalar o'rtasidagi muomalat. Haqqulloh bor, haqqul abd bor. Namoz, roza, zakot, haj bular haqqulloh, Allohning haqlari. Banda bajarish kerak. Mabodo bajara olmasa, bajarmaslikka o'zi uzr yo'q agar qodir bo'lsa. Qiyomat kuni borganda Alloh fazliga olsa kechirishi mumkin, agar fazliga olsa. Fazliga olishligini biz bilmaymiz. Yo jannat qiladi yoki jahannam yiqiladi. Lekin haqqul abd bor, bandalar haqqi. O'sha haqqni Alloh taolo qiyomat kuni uzmaydi.
Çünkü Allah'ın adaletiyle doğru kelmeydi bu. Allah adaletli zot. Allah zalimmez. Bandalar o'sha kuni haqlarini albatta oladi bu dunyoda qolib ketgan haqlarini. Çünkü Alloh taologa ular aytishadi. U dunyoda ololmadim. Bu dunyoda olarman deyishadi. Alloh taolo olib beradi. Albatta olib beradi. Haqlarini olib beradi. O'shaning uchun omonatlarga, berilgan va'dalarga, olingan qarzlarga o'z vaqtida rioya qilish kerak. Bu dunyo o'tib ketadi. Qul mata'ud dunya qalil. Ayting ey Muhammad alayhisalom, ozgina xolos dunyoingiz. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ لِمَنِ اتَّقَى Allah'tan korkan bandalar için ahiret yaxshiroq. Kim Allah'tan korksa, bugünden başlayıp bandalarının hakkını rivoyasini qiladi. Başkalarının hakkını yemeydi. Başkalarının vaqtini yemeydi. Başkalarının pulini yemeydi. Başkalarının omonatiga xiyonat qilmaydi. Bu Peygamber Aleyhisselam'ın yolları. Xohlasa Peygamber Aleyhisselam'ın yollarını tanlasın. Xohlasa o'zi bilgan yo'ldan yursin. Peygamber Aleyhisselam nikah doğrusu da bana ümmetimmez deyaptılar. Eğer nikahlanmasa, nikahdan yüzü görse. Bu barası da ne deyken bulardılar? Bu barası da etken gepleri var. Ayetül münafiqi selas. Münafıklarının alameti üçte dediler. Münafıklarının alameti üçte. İzâ haddese kezeb. Eğer gepirse daim yolgan gepirad. Ve izâ va'ada akhlaf. Eğer va'ada verse unge hıyanat kıladı, hılaf iş kıladı. Ve izâ tumine khan. Eğer onge omanat verilse, onge daim hıyanat kılıp yürüdü. Kim de bana şu işte sıfattan bittesi olsa, münafıklıkın alameti o şey insanda buladı. Vade verdi, becerme yaptı, çözü yürüdü. Karz aldı, mal dünya buldu çöntekide. İmkaniyeti buldu. Hakikatte jentrelenimini yürüdü. Hakikatte üyelerini sarı yürüdü. Hakikatte uzunu zor de bildi. Kaytar mı yaptı? İltimas tıkkıysa hem, karzımı ber dese hem, kaytar mı yaptı? Kadır bulup kaytar mı yaptı? Peygamber aleyhisselam ettiler ki, o şey insan zalim dediler. Zalimlerini cayna hemimiz bilemiz kana kabul için. Peygamber aleyhisselam ettiler. Kim dünyada şehit bolsa, kayta tırılsa, şehit bolsa, kayta tırılsa, şehit bolup kayta tırılsa ve şehit bolsa, vallahi karzı bolsa cenneti kırmayı dediler. Üçü mertte şehit bolsa hem bu dünyada, eğer zimmeste, qarzi bo'lib vafot etadigan bo'lsa jannatga kirmaydi payg'ambar alayhissalom aytgan gap. Bir kuni sahobalarning oldiga chiqdilar payg'ambar alayhissalom. Falonchi qavmdan kim bor dedilar. Bir sahobi men borman dedi. Sizlarni boshlig'ingiz zimmasida qarzi bo'lgani tufayli hozir jannatga kira olmay turibdi dedilar. Bu o'yin emas, bu xayol emas, bu orzu emas. Dünya üçün, biz nafsimiz üçün ko'p narsani yutib oladigan bo'lsak, qiyomat kuni o'shani oshqozonimizning ichidan Alloh taolo chiqarib beradi. Amallarimiz bilan chiqarib beradi. Bu haqda hadislar juda ko'p. Bu haqda oyatlar juda ko'p. Gaplashilsa ertalabgacha gaplashib o'tiriladi. Lekin amal bo'lish kerak. Sahobalar bilan bizni farqimiz bitta joyda xolos. Ularning ham ikkita ko'zlari bor edi. Ularning ham burunlari, og'izlari bor edi. Ular ham bizga o'xshagan oddiy inson edilar. Lekin bitta farqimiz bor. Ular o'rgangan ilmlarga o'sha zahoti yo'q amal qilishni boshlashardi. Bitta ilmni payg'ambar alayhisalomdan olishsa, o'sha kuni amal qilib, keyin boshqa ilmga o'tishardi. Biz har kuni ilm olamiz, har kuni ma'ruza ishlamiz, lekin amalimiz yo'qligi uchun qalbimiz ham taskin topmayapti. Har doim qalbimiz qanaqadir g'ashlikda yuradi. Hamma narsamiz bor, uyimiz bor, mashinamiz bor, bolachaqamiz bor, har kuni pulimiz bor, do'konimiz bor. Lekin qoniqmaymiz hech narsadan. Nimaga? Qalbdan chiqib ketib qoldi bizda. Dunyoga qalb o'rnashib qoldi, o'shaning uchun birovni haqqini ham jig'ildonimizga indamasdan yutib olaveramiz. Ozginagina oxirat haqida qalb og'rinsa, birovni haqqini yotganda qalblar titrab turadi. Agar payg'ambar alayhisalom shu joyda bo'lganlarida, mana bu ishimni yomon ko'rgan bo'lardilar. Alloh taolo mana bu ishimni yomon ko'rib turibdi. Degan aqida bilan yashaydi. Oxiratni o'ylab yashaydi. Gunohni hamma qilaveradi. Gunohni hamma qilaveradi, lekin uni jazosi albatta bir kun beriladi. O'ylamasin. Jazo qanaqa bo'ladi? Bu dunyoda keladigan jazo o'shanga yechilib ketadimi? Yechilib ketadi, lekin baribir oqibatda bitta narsasiz qolib ketadi. Dalil. Odam alayhissalom gunoh qildilar, man qilingan mevani yeb. Alloh taolo gunoh qilding. Man qilgan narsani, mevani yeb qo'yding, dedi. Odam alayhissalom tavba qildilar.
Kechir. Biz zulm qildik. Robbana zalamna anfusana. Biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Va illam taghfir lana va tarhamna. Agar bizni kechirmasang, bizga rahim qilmasang, lanakunanna minal khosirin. Biz ziyon ko'ruvchilardan bo'lamiz deb Allohga duo qilishdi. Alloh gunohlarini kechirdi. Lekin jazo nima bo'ldi? Jannatdan chiqarib yubordi baribir. Tavbani qabul qildi. Lekin jannatdan baribir chiqarib yubordi. O'shaning uchun gunoh qilayotganda insonmiz. Alloh taolo bizni inson qilib yaratdi. Farishta qilib yaratmadi. Loydan yaratdi, nurdan yaratmadi. Bizga nafs berdi. Farishtalarda nafs yo'q. Gunohga, bu holi hayotga muhabbat bo'ladi. Lekin mana shu yo'ldagi sinovni Alloh taolo bekorga qo'yib qo'ymadi. Shu sinovda biz o'tib olsak, bahoyimiz 5 bo'ladi. O'sha sinovda biz har kun yo'liqamiz. Namoz payti kelganda namoz o'qimagin degan shaytonning vasvasasi, nafsimizning vasvasasi o'sha sinov bo'lib turadi. Allohni yaxshi ko'rgan banda namozini o'qiydi. Sinovdan o'tdi u. Bir yoqdan haromdan pul kelib qoldi, birovni haqqi kelib qoldi. Indamasdan yeyorsa hech kim ko'rmadi. O'sha joyda sinov bor. Alloh qo'yib beryapti. Shayton vasvasa qilyapti, nafs vasvasa qilyapti. O'sha joyda agar o'tib olsa, o'sha inson yutib ketdi. Odam alayhissalomni ham mevani yegunlarcha Alloh taolo qo'yib berdi. Qaytarib qolsa bo'lardi-ku, to'g'rimi? Ey odam, sen ta'qiqlaganman shu mevani yeyishdan. Oldiga yaqinlashma deb yotgan paytlarda ham aytsa bo'lardi-ku. Nimaga aytmadi? Chunki Alloh taolo imtihon qildi o'sha joyda. Bu shayton yo'lini tanlarmikin yoki meni yo'limni tanlarmikin deb qo'yib berdi. Bizga ham Alloh taolo har kuni shu imtihonni qo'yib beradi. Har kuni shu imtihondan har soat o'tamiz. Lekin qanday o'tishimiz bizni o'zimizga bog'liq. Allohdan ixlosni so'rab, umidni so'rab, jannatni so'rab, u imtihondan chiroyli o'tib oladigan bo'lsak, Alloh sifatlagan mu'minlar qatoriga kirib oladigan bo'lsak, qiyomat kuni yaxshi ko'rganimiz bilan bo'lamiz. Payg'ambar alayhissalom aytdilar: "Innal mar'a yuhsharu ma'a man ahabba." Qiyomat kuni insonlar yaxshi ko'rganlari bilan birga bo'ladilar. Yaxshi ko'rganimiz kim? Muhammad alayhissalom. Kim orzu qilmaydi Muhammad alayhissalom bilan birga bo'lishni? Kim orzu qilmaydi? Hamma ummatni orzusi mana shu. Namoz o'qimaydigan odam ham orzusi mana shu. Hatto sutxo'rlik qiladigan odamni orzusi ham mana shu payg'ambar alayhissalom bilan birga bo'lish, shafoatlardan umid qilaman deyish. Hammaning orzusi shu. Lekin shafoat kimga nasib qiladi degan savol bor bu joyda. Hamma orzu qiladi, lekin shafoat kimga nasib qiladi? Mana shu joyda eng katta masala bor. Bu masalani biz hozir hayotimizda o'nglab ketishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalomning shafoatlari u zotga o'xshaganlarga nasib qiladi inshaalloh. U zot bilan birga bo'lib, u zotga taqlid qilib, u zotning yo'llaridan yurib, chiroyli holatda istiqomat qiladiganlarga nasib qiladi inshaalloh. Biz ummatimiz, payg'ambar alayhissalom bu dinni bizga omonat qilib qoldirib ketdilar. Bu hayot bizga omonat, hamma narsa omonat. Bu omonatga xiyonat qilmaylik. Birovlarning haqqiga xiyonat qilmaylik, ushlanib qolamiz qiyomat kunida. Yetkazyapmiz. Payg'ambar alayhissalomning oxirgi so'zlarini tinglang, xutbadagi: "Hal ballagtukum, sizlarga yetkazdimmi?" dedilar payg'ambar alayhissalom. "Hal ballagtukum, sizlarga yetkazdimmi?" dedilar payg'ambar alayhissalom. "Hal ballagtukum, sizlarga yetkazdimmi?" dedilar payg'ambar alayhissalom. Sahobalar nima deydi? "Qad ballagta ya Rasululloh." Allohga qasam, batahqiq yetkazdingiz. Hamma narsani yetkazdingiz. Biz guvohmiz dedilar. Alloh taolo bizga nima dedi? "Sizlarni o'rta ummat qildim guvoh bo'lishingiz uchun" dedi. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? "Antum shuhada'ullohu fil ard." Sizlar Allohning yerdagi guvohlarisiz. Albatta qiyomat kuni sizlarning guvohligingiz olinadi dedilar. Payg'ambar alayhissalom bizga hamma narsani yetkazib qo'ydilar. Bizni oqimizni ham qoramizni ham bizga tanishtirib qo'ydilar. Endi bandalar o'zlarining nafslariga qarab turib o'sha yo'ldan ikkitasidan bittasini tanlab borishaveradi. Haqiqatda payg'ambar alayhissalom bizlarga yetkazib qo'ydilar. Alloh Qur'onda aytganidek: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Bugun sizlarni diningizni mukammal qildim. "Va atmamtu alaykum ni'mati." Ne'matimni sizlarga tom qilib berdim. "Va raditu lakum al-islamu dinan." Sizlarga islomni din deb rozi bo'ldim. Bu Allohning Qur'ondagi oyatlari. Xohlasak olamiz, amal qilamiz, payg'ambar alayhissalom sunnatlariga ergashib, u zot yurgan yo'ldan yuramiz. Xohlasak nafsimiz va shaytonimizga berilib dunyoni o'tkazamiz. Hammamiz vafot etamiz haqiqatda. Payg'ambar alayhissalom safardan kelayotganda aytgan bir gaplar. 100 yildan keyin bu joyda hech kim bo'lmaydi. Rasululloh sahobalarga mana shu gapni aytdilar. Haqiqatda 100 yildan keyin ichimizdan hech kim bo'lmaydi. Bizdan keyin boshqa avlodlar keladi. Biz bugun chiroyli taqvo qilsak, Allohga ixlos qilsak,
dinimizni chiroyli o'rgansak va amal qiladigan bo'lsak, hoy havaslarga berilmaydigan bo'lsak, bizlardan keyingi avlodlar haqiqatda bizning orzuyimizdek avlodlar bo'lib yetishadi. Alloh taolo bu nikohni o'zi xayrli qilsin. Bu nikohni o'zi muborakli qilsin. Kiyovimizga Alloh taolo baxt bersin, baraka bersin. Uylariga kelayotgan kelinni qadamlarini qutlug' qilsin ilohim. O'rtalarini yaxshilikda, xayriyatda jam qilsin. Nikohlarga borganda payg'ambar alayhissalomning bir duolarini doim eslatamiz. Yosh yigitlar payg'ambar alayhissalomning huzurlariga kelib, "Ya Rasululloh, uylanyapmiz, haqqimizga duo qiling." deganlarda payg'ambar alayhissalom xursand bo'lib ketar ekan dedi. Mana shu joydan bitta sunnati bor. To'ydan oldin bizni boradigan joyimiz qaydayu, sahobalarni joyi qayda edi. To'ydan oldin sahobalar payg'ambar alayhissalomga maslahatlashgani, duo olgani borsalar va ana shunday chiroyli xayriyat bilan boshlasalar, bizlar eng bo'lmag'ur ishlar bilan gaplashib yuramiz. $500 uni gaplashamiz, $700 buni gaplashamiz, $1000 uni gaplashamiz, oxiri endi nikohimizni o'qib qo'ying deyiladi. O'shanga farq qilib ketamiz xolos. O'sha farq qiyomat kuni ham farqlanadi. Orzu havas bizni kimirsa, sahobalarni umid, ishonch, payg'ambar alayhissalomga muhabbat bitta qilib qo'ygan. O'shaning uchun biz sahoba bo'lishimiz kerak edi, yorvorardik degan gaplar hammasi u xom xayol u. Biz o'sha davrda ham o'shunaqa bo'lardik. O'sha $700 gaplashib yurgan bo'lardik o'sha davrda ham. O sahobalar bu davrda bo'lganda bugun ham payg'ambar alayhissalom oldiga borgan bo'lishardi. Chunki qalbdagi muhabbat albatta olib borib ketadi-da. Qalbdagi muhabbat albatta olib boradi. Demak, bu joyda hozir gap cho'zilib ketdi. Payg'ambar alayhissalom xuddi shu sahobalar kelishganda haqlariga duo qilardilar. Sunnatni eslatib qo'yaylik. Shahrimizda, viloyatimizda umuman hamma joyda ulamolarimiz bor-da. Katta-katta ahlilimlarimiz bor, yosh ulug'larimiz bor. Hammamizda ota-onalarimiz bor, Xudo bergan. O'shalarni oldiga borib, uylanmoqchiman, bir qiz topmoqchiman, bir yaxshi niyatim bor, duo qiling, xayriyatli bo'lsin deb boshlaylik. Inshaalloh xayrli bo'ladi. Orzu havas qiyomatgacha tugamaydi. Bizdan oldingilarda ham, bizdan keyingilarda ham tugamaydi. Payg'ambar alayhissalom duo qildilar. Mana shu duoni biz kiyovimiz haqlariga va kelinimiz haqlariga qilamiz. Bu joyda duosi ijobat bo'ladigan solih bandalar bor. O'shalarni duosiga amin deyishlar bilan shoyatki Alloh taolo bizni duolarimizni ijobat etsa. Payg'ambar alayhissalom duolari barakallohu lakuma va baraka alaykuma va jama'a baynakuma fi khayr. Kelin kiyovlarga Alloh baraka bersin. Ustilaringizdan barakalarni yog'dirsin. O'rtangizni yaxshilikda, xayriyatda jam qilsin deb duo qildilar. Biz amin deymiz. Payg'ambar alayhissalomni sevikligimizni, duolarini bu ikki yoshga Alloh taolo ijobat qilsin. Xayrul kalam kalamulloh, eng yaxshi kalom, eng yaxshi so'z Alloh taoloning kalomi bo'ladi. Alloh taoloning kalomini tilovat qilsak, duo qilsak, Alloh taolo shoyatki duolarimizni ijobat etsa. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.